Nexia 2 yurtdoshlar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan, egalardan ekan. 1.6 motor. Краска tozami bunda? Краска? Kapot bilan kremni yuzimda bor. Краска kapoti bilan krelni yuzimda bor ekan, yurtdoshlar. Ichini o'tmagan ekan. Zanglar ishlanganmi yo chiqmanmi? Zang ishlanmagan ekan, yurtdoshlar. Заводской kontakchalarimda salon holatlari. Mashina akkurat bo'lib turibdi. Bir qator химчистка kerak. Ba'zi bir химчистка qilib bermasangiz bo'lmaydi. Metan gazlari bor. Metan gazlari bor. Bu konditsionermi yo просто Polyux? Necha so'm aytdingiz? 60 million so'm aytilishi, пробег cha? 120. 220 ming пробег, halol. Halol. Motor ходовой zo'r. Telefon nomeringiz? 99 99 544 544 01 21. 01 21. Shu nomer aloqasi qilsa bo'ladi, kelishib beradi, yurtdoshlar.